Toshkent Sharq darvozasi, tinchlik va do'stlik shahri degan ta'riflar yoniga keyingi yillarda Toshkent islom madaniyati poytaxti, Toshkent yashash uchun eng qulay shahar degan e'tiroflar qo'shilganini hamda buni nainki xalqimiz ayni vaqtda dunyo ahli ham tan olayotgani e'tirof etarli jihat. Lekin bu yuksak nomga poytaxt ahli bugun qay darajada munosib? Ichki madaniyatimiz va turmush tarzimiz qay darajada o'zgarib boryapti? Bu fikrlar orqali yana o'sha tahlillarimizga qaytamiz. Yodingizda bo'lsa, Respublika ishchi guruhi Yashnobod tumani Pahlavon Mahmud ko'chasi 33 uyda joylashgan O'z don mahsulot aksiyadorlik kompaniyasi hisobida bo'lgan yotoqxonada o'rganishlar olib borgan edi. Shundan so'ng yillar davomida aholini qiynab kelgan qator muammolar ijobiy yechim topib, fuqarolarning roziligiga erishildi. Bizda oshxonalar hamda yuvinish joylari umumiy bo'lganligi sababli ham biz ancha qiyinchiliklarga duch kelganmiz. Eng birinchi muammoimiz ro'yxatdan o'tish bo'lgan. Shuncha yilgacha muammoni hal qila olmadik. Respublika ishchi guruhi kelib bizani dardimizni eshitishdi. Nima muammolarimiz bo'lsa, hammasini bartaraf qilib berdim. Uyimiz xususiy bo'ldi, ro'yxatga qo'yib berishdi. Kattadan katta minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Yashnobod mahalla fuqarolar yig'inida ham bugungi kunda sektor mas'ullari va mutasaddi tashkilotlar vakillari hamda mahalliy aholi vakillarining tashabbusi va sa'y-harakatlari bilan faizli obod go'shaga aylanib boryapti. Jumladan, aviasozlar 6-tor ko'chasidagi ko'p qavatli uylar atrofi obodonlashtirilib, ariqlar chiqindilardan tozalandi, irrigatsiya tarmoqlari faoliyati yaxshilandi. Futbol maydonchasi qayta ta'mirlanib, bolajonlar uchun qulay sharoit yaratildi. Hududdagi bo'sh turgan bino zamonaviy qiyofaga keltirilib, undan maqsadli foydalanish uchun tashabbuskor tadbirkorga berilishi rejalashtirildi. Respublika ishchi guruhi kelib ketganidan so'ng aviasozlar 6-tor ko'chamizni namunali ko'cha qildik. Gullay keldi. Yonidagi domdagi 8-domni oldi, 7-domni oldilari, bolalar o'yingohlari ta'mirlandi. Endi bu yil Obod mahallaga tushganimiz munosabati bilan 24 ta ko'p qavatli uylarimizni fasadlari ta'mirlanadi. Yo'llarimiz asfalt qilinadi. Bunday bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlariga Boyqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida ham guvoh bo'lish mumkin. Mahalla hududidan o'tuvchi Botkina ko'chasiga tutashgan tor yo'llar ta'mirga muhtojligi aniqlangan edi. Bugungi kunda muammoni bartaraf etish choralari ko'rilyapti. Aniqrog'i 2500 kvadrat metr yo'lni asfaltlash davom etmoqda. Sultonali Mashhadiy ko'chasi 186 uy manzilidagi 1365 kvadrat metr maydondagi qarovsiz yer obodonlashtirilib, undan samarali foydalanish va yangi ish o'rinlar yaratish maqsadida tadbirkorga ajratib berildi. Hademay hozirgi tashlandiq maydon o'rnida zamonaviy barcha qulayliklarga ega jahon standartlariga mos 3 yulduzli mehmonxona qad rostlaydi. Yaqin kunlarda mehmonxona qurish harakatidamiz. Bu yerda 100 ta nomer bo'ladi. 30 dan ortiq ishchi o'rni yaratmoqchimiz. Ikkinchi sektor rahbarlari investitsiya loyihamizni amalga oshirishga ko'mak berishmoqda. Kuzatuvlarda davom etarkanmiz, tumanning Parvoz mahallasidagi katta qurilish e'tiborimizni tortdi. Ushbu bino 306-sonli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim muassasasiga tegishli. Ushbu maktabgacha ta'lim muassasasi binosi avval 12 guruhni o'z bag'riga olgan bo'lsa, hozirda guruhlar soni 2 taga qisqargan hamda sport zal va oshxona barpo qilinmoqda. Binoni sentyabr oyida foydalanishga topshirish mo'ljallanyapti. Ko'ksaroy mahallasida bugun tamomila o'zgacha manzaraga guvoh bo'lasiz. Elbek ko'chasida joylashgan 28-chi ko'p qavatli uyda yashovchilarni qiynab kelayotgan muammolar ham endilikda o'z yechimini topmoqda. Navbatdagi o'rganishlar chog'ida uyning chiqindi, suv oqova quvurlarini almashtirish ishlari olib borilayotgani, ko'cha chiroqlari yangisiga almashtirilgani, bolalar o'yingohi va eski choyxona qayta ta'mirlanayotganligiga guvoh bo'ldik. Ayni paytda Ko'ksaroy mahallasida ham elektr ta'minoti sifatini yaxshilash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungacha bir qator ko'chalardagi 38 ta simyog'ochlar zamonaviy beton usturlarga almashtirildi. Shuningdek, ushbu ko'chada joylashgan yuqori kuchlanishdagi elektr ta'minoti shaxobchasi atrofi o'ralib, aholi xavfsizligini ta'minlash choralari ko'rilyapti. Bir so'z bilan aytganda, katta bunyodkorlik ishtiyoqi bilan amalga oshirilayotgan bunday xayrli ishlar shu yerda yashovchi aholining kayfiyati va ruhiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatib, ularni yanada faollikka chorlamoqda.